Kelib qoldingmi? Ha, chiqdik. Kelavering. Kelib qolibmiz, a? Ha. Voy, voy. Voy, voy, qara, qara. Qani, keling. Shu yermidi, ishqilib? Ha, shu. Voy, uydamikin degin. Uydamikin mazza? Bular uyda yo'q shekilli, chol. Ha, jimjitlik-ku. Ertalab o'g'lingiz bilan gaplashgandim. Xo'sh. Safarga ketayotgan edi. Kelin ham magazinga chiqib ketgan bo'lsa kerakda. Voy, tezroq kelarmikin, a? Ko'chada qolmasak bo'ldi. Kim biladi, kelib qolar. Hay, chol. Ha, sizni kalitingiz bor-ku. Oching. Ey, onasi, qarlik qursin, qarlik. Bo'la qoladi. Xayoldan ko'tarilibdi, to'g'ri aytasan. Hozir mana, qara, qara. Hozir qarang. Voy, Shoshilmang, ana. shoshilmang, Ha, bo'ldi, chol. bo'ldi. Oh, ana, ochildi. Qara. Keling, gapir. Onasi kelsinlar. Aytdim-ku, bularingiz uyda yo'q deb. Ha, mayli, mayli. Ular kelguncha biroz dam olib turamizda. Bismillahirrohmanirrohim. Voy, issig'ini qara, onasi. Chol! Aha.